Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Kecha bir og'ir bemorni ko'rgani borgandik. Yarim oylik chaqalog'i bilan yangi tuqqan ona ekanlar. Oyoqlari ishib ketgan, qo'llari shishgan, bir tomoni qansirash, qon tuflash, yo'tal bilan ularni uzi qilganimizda ular yuriklarini kattalashib ketgani, fraksiyani kamaygani hamda mana trabekularnost deydi, oshib ketgan nekompaktniy miokard deyiladi. O'ng qo'llarini doppler qilganimizda turum chiqdi. Turumda bir qismi yurakka ham, o'pkaga ham otgan, tenal belgilari ham bo'lgan. Xullas bomba bir bemor, Alloh shifo bersin. Endi o'pkasini davolab yurilgan shu paytgacha biz borib uzi qilib, shu narsalarni topguncha endi spets sentrga o'tkazildi bemor. Ixtisoslashgan markazga xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadigan umidamiz. Juda ahvol og'ir bemorda. Sog' bo'linglar, salomat bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar.